assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi darsimizda biz kundalik hayotda ishlatiladigan gaplarni ko'rishni davom etamiz bizning yangi kanalimiz haqida xabaringiz bormi xabari yo'qlar albatta bizning yangi kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang sababi u kanalimiz faqat va faqat lug'at so'zlar uchun mo'ljallangan undan tashqari o'sha lug'at oddiy lug'at darslari dek emas u yerda har bir so'z hozirgi zamonda o'tgan zamonda kelasi zamonda birlik va ko'plik shakllarida buyruq shaklida ko'rsatib yoritib berilgan bu birinchi qulaylik tomoni ikkinchisi ot so'z turkumidagi barcha so'zlar padejlarga qo'yilgan holatlari birlik va ko'plik shaklining padejga qo'yilgan holatlari barchasi yoritib predloglari bilan tushuntirib berilgan albatta kim obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib qo'ying men o'ylaymanki sizga yangi kanalimiz hozirgi kanalimizdan ham ko'proq ma'qul keladi demak bugungi darsimizni boshladik

қорқынышлы фильмдер көрме. Қарамаген деп айтшымыз мүмкін. Уже с первых минут Уже с первых минут бірінші дақиқалардан оқ деп таржима қалынады. Набаттаге япымыз Меня шокировала эта новость. Меня шокировала эта новость. Буянгелик меня лолкодерта. Димак без хич, кутмагян хабарны, ищтик. Они были знакомы с самого детства. Они были знакомы с самого детства. Улар была легиданок таныш буянлар. Наргиза живет по соседству. Наргиза живет по соседству. Наргиза кушным будет рада, я не, меня кушным кушно уйдет рада, монастырь. Мы много времени проводим на работе. Мы много времени проводим на работе. Без кюб вахтамы зна, и Через три года я куплю пятикомнатную квартиру в центре Ташкента. Через три года я куплю пятикомнатную квартиру в центре Ташкента. Учильдансунь, маркездан маркиасдан Бишхонали, квартира Харид Халаман. Мы работаем вместе. Мы работаем вместе. biz birga ishlaymiz ya'ni biz bir joyda ishlaymiz ma'nosida я планирую провести весь день дома я планирую провести весь день дома men bugungi kunni uyda o'tkazishni rejalashtiryapman bugungi darsimizni ma'lumotlari shu gaplardan iborat albatta yangi kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang yangi kanal ssilkasini shu darsning muhokamalariga qoldiramiz e'tiboringiz uchun rahmat sog' Sal salomat bo'ling